Siyaja asla hamas jingi. Avvalo prezidentimiz Islom Karimovga rahmat. Rahmat. Tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Shunchalik yoshlarga shunchalik sharoitlar yaratib berishdi. Bajara olmagan bo'lsak ham guruhdan chiqib kelsalarga Avstriya Men o'zimni o'yinim ko'nglim to'lmadi. Bundan yo'qgan to'xtab qolish niyatimiz yo'q. Xudo xolasa Olimpiyski milliy terma jamoaga harakat borishga harakat qilamiz. Yo'lganimdan xursandman, O'zbekistonga g'alaba keltirganimdan xursandman. Omad yetishdi. Xursand biz juda. Prosta xursand qilishdi. Hamma yigitlar o'zi harakat qilishdi. Kelajakda bundan ham katta yutuqlar kutib qolamiz farzandlarimizni. Xudoga shukr, shu guruhdan qiynalib chiqib, Avstriya bilan o'yinda jamoaviy o'yin ko'rsatib g'alaba qozondik, kuchli sakkiztalik kirdik. Undan ham yaxshi natija qilsak bo'lardi, lekin taqdirimizda shu yozilgan ekan. Harakat bilan bo'ldi. Eshitdi, menimcha bir umr qoladigan eshitdi hamma yaxshilik narsalar bo'ldi. Chempionat yaxshi qancha qiziqarli o'tgan. Jahon chempionatida menimcha 80% o'ynab to'ldi deb o'ylayman o'yinlar. Undan ham kuchli o'ynasak bo'lardi. Omadga ham ko'p narsa bog'liq bo'ldi. Hamma boshqacha o'ylash mumkin, ikkita o'yinda mag'lubiyatga uchraganimiz uchun birikta endi muxlislar bo'lishim munosib emas deb o'ylaydi, lekin bizga shu ikkita o'yin g'alaba qozonib munosibligimizni isbotlaydi deb o'ylayman. Ancha tajribaga ega bo'ldik. Endi nima desam, endi sal oxirgi o'yinda omad yetishmadi. Shu qaysi tomonlarimiz shu oxirgi o'yinda kamchiliklarimiz bor ekan, ulardan ko'ra o'shanga shu tufayli yutqizdik deb o'ylayman. Maydonga shu asosiy tarkib, zaxiradan tushishi men uchun farqi yo'q. Men uchun eng asosiysi jamoamiz g'alabasi deb o'ylayman. Bu ko'rsatib qaytgan natijamizdan to'xtab qolmasdan, qo'pol qilayotganda yulduzlik kasalligiga uchramasdan o'zimiz ustimizda ishlashni davom etib, bundanda yuqori cho'qqilarga yetishni harakat qilamiz.